Salam dostlar, sizlere bilen analiziz filmimiz kanalı. Bugün videoda sizlere bilen 2022 yıldaki kütülletken kaynağı kino premierin anı sizlerge aytıp ötüp getirmen. Ondan evvel videoya like basamız ve kanalga abone bulamız. Kanalda biz kettik. Marvel filmleri bir katar kritik uçuz Super Awards mükafatlarını aldı. En yaxşı Super Kahraman filmi ise Örgümçek Adam Üge Yol Yok filmi. Super Kahraman filminde en yaxşı aktör ise Andrew Garfield oldu. Super Kahraman filminde en yaxşı Yavuz personaj ise William Dafoe. Örgümçek Adam Üge Yol Yok filmi. Super Kahraman filminde en yaxşı aktör ise bu Florence Pugh. Yani Qura Beva da oynayır. Seriallarga keladigan bo'lsak, en yaxshi serial bu WandaVision seriali. Ushbu qahramon super qahramon seriali en yaxshi aktyor Tom Hiddleston, ya'ni Loki bo'ldi. WandaVision filmidagi en yaxshi aktyor esa Elizabeth Olsen qahramoni bo'ldi. Aktyor Samuel Jackson Chumoli odam 3 filmida qatnashishini tasdiqladi. Tor Mishmishlarga ko'ra Tor sevgi va Momaqaltiroq filmining ilk treyleri 27 mart kuni chiqishi mumkin. Godzilla Kong'a qarshi filmi davomi tayyorlanmoqda. Hali noma'lum bo'lgan filmning suratga olish ishlari shu yilning oxirida Avstraliyada boshlanadi. Premyera sanasi va syujet tafsilotlari hozircha e'lon qilinmagan. Bu Maxluqlar kino olamidagi 5-chi film bo'ladi. Ko'plab ishonchli manbalarning xabariga ko'ra, aktyor Jenny Cavill ayni damda Flash filmini suratga olish ishlarida qatnashmoqda. Ehtimol shu sabab Flash filmining premyerasi ortga surildi. Miss Marvel serialining rasmiy afishasi. Premyerasi 2022 yil 8 iyunda Disney Plus servisida bo'lib o'tadi. Aniq bo'lishicha Captain Marvel, Mrs. Marvel serialining oxirgi qismida chiqadi. Premyera 8 iyulda bo'lib o'tadi. DreamWorks animasyon ve Netflix hamkorligida Kung Fu Panda haqida yangi multserial chiqariladi. Multserial Kung Fu Panda Ritsar Ajdar deb nomlanadi. Premyera 2022 yil iyulda bo'lib o'tadi. Tahmin qilganimizdek, Emilia Clarke maxfiy bosqinchilik serialida Skrulla rolini ijro etadi. Shuning bilan do'stlar, kino yangilik o'z nihoyasiga yetdi. Videoga like bosmagan bo'lsangiz yoki kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz hozir o'tib obuna bo'lib qo'ying. Xayr do'stlar, sog' salomat bo'ling. Sizlar bilan Analysis filmimiz kanali bo'ldi.